jon biver abadiyat tomonidan boshqarilayotganlar 3 bob bel shohligim. 1 sud kuni bularning hammasini iso xalqqa masallarda aytib berdi va masalsiz ularga gapirmadim toki payg'ambar orqali aytilgani ya'ni men og'zimni masallarda ochaman dunyo yaratilishidan buyon yashirin bo'lgan narsalarni so'zlayman degani amalga oshsin matto o'n uch o'ttiz to'rt o'ttiz besh hikoyamni davom ettirishdan avval iso masihning kelajakda sodir bo'ladigan sud to'g'risida aytgan so'zlarini ta'kidlab o'tmoqchiman yuhanno xushxabari o'n ikki qirq sakkizda quyidagilarni o'qiymiz men aytgan so'z uni oxirgi kunda hukm qiladi uning taxti qarshisida xudo kalomining talablari bo'yicha sud qilinishimizni bilamiz hikoyamizdagi qahramonlarga muvofiq tarzda tuzilgan jelinning aksariyat so'zlari kalomdagi oyatlardan tashkil topgan ana endi belga qaytamiz mustaqil ustadan sud buyuk zal mustaqil tasavvur etgandan ko'ra ancha jozibaliroq edi agarda unga qolgan bir yarim mingta kishiga zal haqida so'zlab berishni topshirganlarida bormi uning ulug'vorligi va hashamatini ta'riflash uchun so'z va qiyos topa olmagan bo'lardi. endelning har qanday binosi bu zalning me'moriy jihatidan taqqoslaganda cheksiz eski tuyulardi xona taxminan 100 ming kishiga mo'ljallangan edi u hech qachon bitta zalda shuncha odamni ko'rmagandi mustaqil yaqinroq borib minbardagilar orasida afabel fuqarolarini tanishni boshladi birinchi navbatda ularning nur taratayotganiga ko'zi tushdi u o'shalarning beqiyos go'zalligidan lol bo'lib qoldi ular boshqa dunyodan kelganga o'xshab ko'rinardi bunday o'zgarib ketishlarining sababi ularning barchasiga hayot daraxtining mevalaridan yeyishga ruxsat berilgandi mustaqil o'zicha o'yladi nahotki ularning hammasi oldin endilning fuqarolari bo'lgan so'ng tanish qizni ko'rib qoldi uning ismi ezgulik edi qiz undan bir necha yosh katta bo'lib oddiy ko'rinishi tufayli maktabda hamma uni kalaka qilardi hozir esa uning ko'rinishi ajoyib edi uning o'ziga xos sifatlari saqlanib qolgan bo'lib shuning uchun uni tanish oson edi biroq unda qandaydir tarzda ko'rkamlik bor bo'lib endeldagi eng maftunkor kishidan ham chiroyli edi rostini aytganda bu yerdagi har bir kishi hatto eng oddiysi ham u bilgan kishilardan ancha go'zalroq edi birinchi hayratli holatdan o'ziga kelib hammaning nazari uning qo'riqchilar olib ketgan tomonga yo'naltirilganini sezdi u bunaqasini birinchi marta ko'rishi bu taxt edi bu shuhratli taxtni ta'riflash uchun hech qanday qiyos topishning imkoni yo'q taxtda o'tirganga yaxshiroq qarab shu zahoti butun shahardagi go'zallik manbai kim ekanini birdan fahmladi bu jeylin bo'lishi kerak deb o'yladi mustaqil to'satdan qat'iy rad etgan shaxsning borligiga chuqur tarzda ishonchi komil bo'ldi jeylinning yuzi chiroyli ammo jiddiy edi balki aynan o'sha payt jiddiy bo'lgandir chiroyli lekin qo'rqinchli desak to'g'riroq ta'rif etgan bo'lamiz uning butun ko'rinishi o'ziga tortar holda maftunkor bo'lsada mustaqil u tomon har qadam qo'yganida yuragidagi dahshat ortib borardi qolgan dadilligi ham yo'qoldi u bilan endi nima bo'ladi o'zini tutishga urinib mustaqil o'ziga shavqatli shohning oldiga yaqinlashyapman şey deb ta'kidladi uni oxiri yaxshilik bilan tugashiga shubhasi bor edi u oldinga qarab e bordi birdan unga tor yo'lakchada to'xtashni buyurishdi uning to'g'risida jelin qad ko'tarib yig'ilganlarga murojaat etdi va hamma anglab yetadi men yuraklarni va odamning ichki dunyosini fikrlar ichki kechinmalar va maqsadlarni sinovchiman har biringizni qilmishingizga qarab taqdirlayman mustaqil boshqalar bilan birga tinglab turar ekan, qo'qqisdan jelin to'g'ri uning ko'zlariga qaradi va undan talab qildi o'z faoliyating haqida hisobot ber mustaqil biror narsa deish uchun og'iz ochishga ulgurmay devorda galogramma paydo bo'ldi va maktabga borgan birinchi kunidan boshlab kechagi kunigacha butun hayoti aylanishni boshladi har bitta harakat har bitta so'z har bitta niyat yig'ilgan guvohlarning ko'z o'ngiga havola edi u jelin to'g'risidagi haqiqatni anglab titray boshladi undan yashirin jonzot yo'q ammo hamma ham narsa yuzada va uning ko'z oldida ochiq unga hisobot beramiz mustaqil har bir ahmoqona yovuz va xudbin ishlarini ko'rib bukilishni boshladi hamma narsa shuncha odamning nazarida ekani sharmandalik va kutilmagan tarzda xijolatda qolish edi oldin arzimas va bezarar tuyulgan narsalar endi ushbu shuhratli hakam va muhtaram affabel fuqarolari qarshisida xunuk ko'rinardi u o'z xulq atvoridan dahshatga tushdi qanday qilib u shu qadar tuyg'usiz ahmoq va xato o'ylaydigan odam bo'lgan u yomon ishlaridan yaxshi ishlari ko'proq bo'lib chiqadi degan noaniq umidga tirmashardi dahshatli tanbeh va jazo kutayotganiga qaramay film tugagach u biroz yengil tortdi u o'sha kishilarning ichida eng kichigi bo'lsa ham baxtiyor bo'lardi va yaxshi ishlari yomon ishlaridan ziyodroq chiqishiga ilinchda edi so'ngra jelin podsho kotibiga e o'girildi uning ismi hayot kitobida topildimi u esa tezlik bilan javob qaytardi yo'q shohim shunda jelin dedi mustaqil sen yovuz tabiatni tanlaganing uchun aybdorsan va qolgan butun hayotingni tashqi zulmatda umidsizlik va yolg'izlikda azob chekib o'tkazish uchun lovun yeriga quvg'in etilasan mustaqil hovli qilib qichqirdim nega hukmdor sen menga ishonmading dedi jelin sening o'qituvchilaring o'rgatgan edim zero bu men ekanimga ishonmasalaring unda gunohlaring bilan o'lasizlar va yana chunki najot topishimiz uchun odamlarga osmon ostida berilgan boshqa hech bir nom yo'q biroq hukmdor Jaylin, mening yaxshi ishlarimchi ular yomonlaridan ko'ra ko'p emasmi shoh Jaylin javob berdi gap qonunni ko'p yoki kam buzganingda emas negaki kimki qonunning barchasiga rioya qilib biror bir narsada gunoh qilib qo'ysa u hamma narsada aybdor bo'ladi mustaqil kuch to'plab e'tiroz bildirdi unda inson qanday qilib najot topadi bu savolga jeylinning o'zi javob bermadi u afabelning belning muhtarama a'zosiga qaradi aftidan u shohning yordamchisi edi negaki u shohnikiga o'xshash lekin hajmi kichikroq taxtda o'tirardi ayol javob berdi nahotki o'qituvchilaring aytmagan bo'lsa axir Jaylen o'zining maxsus iltifoti bilan odamlarni qutqaradi lekin sen bunga ishonishing kerak edi najotga inson o'z kuchi bilan sazovor bo'lish imkonsiz bu Jaylenning sovg'asi toki hech kim maqtanmasligi uchun najot yaxshi ishlar evaziga beriladigan mukofot emas Jaylen qo'shimcha qildi ancha ilgari men o'tgan va kelajakdagi fuqarolarning qonunbuzarliklari uchun haq to'laganman hech bir kishi mening qarshimda begunoh turishga yoki qonunni mukammallikda bajara olishga qodir emas biroq odamlarga bo'lgan sevgim tufayli men o'zim ularning o'rnida azob chekdim binobarin mening najotim bu qozonib bo'lmaydigan inom sen afabelning fuqaroligiga sazovor bo'lish uchun yetarli darajada yaxshi ishlar qila olmaysan u menga ishonish bilan birga beriladi sen esa men sen uchun amalga oshirgan najotdan yuz o'girding mustaqil bir necha soniya don qotib qolgan holda sukut saqlab so'ng dedi tushunarli u umidsizlik dengiziga g'arq bo'layotganini his etardi biroq biror narsaga ilinib qolish maqsadida so'radi demak hamma ishlarim behuda ekanda jelin javob berdi yozilganki o'liklar hech narsani bilmaydilar ham ular boshqa mukofot olmaydilar ham zero ularning xotiralari unutilgandir shuningdek ularning sevgisi ham ularning nafrati ham ularning rashqlari ham endi yo'qolgan ular boshqa quyosh ostida qilinayotgan biror ishda işte, ulushga abadiy ega emaslar va yana chunki yovuz odamning kelajagi yo'q betafiqlarning chirog'i o'chadi Jaylinning so'zlari mustaqilni esankiratib qo'ydi u og'iz ocholmay qoldi u darslarni qoldirganiga pushaymon bo'ldi mabodo u haqiqatni eshitganda hayotida taqdirini hal etuvchi xatoga yo'l qo'ymagan bo'lardi keyin sukut soniyalarida unga boshqa bir fikr keldi bu o'sha butun kun davomida unga yupanch bergan va umidni baxsh etgan fikr edi ha hamma aytganlaring to'g'ri biroq jelin sen shafqatli shoxsan axir agar shu haqiqat bo'lsa sen qanday qilib meni hayday olasan jelin javob berdi men shavqatli shohman aynan shuning uchun men seni bu yerdan jo'natyapman sen Endeldagi hayoting bilan johil hukmdor dagonning tabiatini bir umrga o'zing uchun tanlading men mehribon haqqoniy va sevuvchi shoh bo'la turib senga bu buyuk shaharni axloqsizliging bilan bulg'ashga qanday yo'l qo'yaman men bu bilan afa belning pokizaligiga ziyon yetkazaman sen tanlagan tabiat sal o'tmay namoyon bo'lishni boshlaydi va minglab pok odamlarning hayotini buzadi sen o'z öz yo'lingni o'zing tanlading shuning uchun sen izidan borayotgan shaxs dagonga belgilangan jazo ning o'zginasini olasan agar undan ko'ra yengilroq jazo olishga hukm chiqarsam adolatsizlik qilgan bo'laman men esa adolatliman shundan so'ng jelin yig'ilganlarning barchasiga murojaat etib otasining qadimiy so'zlarini keltirdi so'zni mensinmaydigan o'ziga ziyon yetkazadi amrdan qo'rqadigan esa taqdirlanadi shunda podshoh xizmatkorlariga dedi uning qo'l oyog'ini bog'lab olib chiqinglar va tashqi zulmatga tashlanglar u yerda yig'i sig'i va tishlar g'ichirlashib bo'ladi zero chaqirilganlar ko'p tanlanganlar esa ozdir qo'riqchilar boshlig'i mustaqilni bog'lab zalning yon eshigi orqali chiqarib ketarkan u dahshatdan qichqirdi va uni qo'rqinchli o'lim talvasasi qurshab oldi minglab yig'ilganlarning orasidan bir ovoz ham eshitilmas edi ular bu odam o'z hayotini bema'ni sarflaganiga va qolgan butun hayotini jazoda o'tkazishiga qayg'u bilan qarab qoldilar mustaqilni boshqa kutish zaliga olib borishdi bu yerda hukm qilinganlarga tayyorlab qo'yilgan minglab panjarali xonalar bor edi zalga kirishda quyidagi so'zlar yozilgandi hayot daraxtidan tatish huquqini qo'lga kiritish va shaharga darvozalar orqali kirish uchun o'z kiyimini yuvadiganlar baxtlidirlar itlar va sehrgarlar fohishalar va qotillar butparastlar va yolg'onni mamnunlik bilan amalga oshiruvchilar esa tashqaridadirlar mustaqil shu yozuvga tikilib qoldi va uning ichida g'azabi qaynadi endi u butunlay o'zining yovuz tabiatining ta'siri ostida qoldi bu yovuzlik undagi hamma ezgulikni batamom yutib yubordi uning xulq atvori shiddat bilan quturgan itning xulq atvoriga aylanib borardi u shoxning ta'siridan ketib o'zining nopok ongi asiriga aylandi aldangan jelinning qarshisida yana bir necha soat o'tdi ko'plarni adolat zaliga chaqirishdi ammo aldangan jur'atsiz va qo'shhayot hali hanuz o'z navbatlarini kutayotganlarning qatorida turardilar aldanganning ko'tarinki kayfiyati boshqalarga ham umid bag'ishlardi zalning eshiklari ochildi va podshohning to'rtta qo'riqchisi paydo bo'ldi ular bu safar aldanganni chaqirishdi u tanasini qurshab olgan qattiq hayajondan qaltirab ketdi uning vaqti keldi o'z bezovtaligini yashirish maqsadida qolganlarga odatga aylangan so'zlarini aytdi ha yigitlar mening raqamim yutuqli aldangan bayonnoma bilan tanishdi va adolat zalining ochiq eshiklaridan kirdim. u ham xuddi mustaqil his etgan narsalarni his etdi u ham zalning go'zalligi va ulug'vorligidan hamda yig'ilgan fuqarolarning xotirjamligidan lol bo'ldi zal bo'ylab yurarkan bir necha tanishlariga ko'zi tushdi ularning hammasi endildagi maktabda o'qigan va undan bir ikki yil oldin bitirgan edilar buning ustiga u mustaqilga qaraganda ko'proq tanishlarni ko'rdi negaki u qariyb hech qachon maktab uchrashuvlarini qoldirmagandi u taniganlaridan biri maktabda o'qimagan berahm ismli kishi edi u o'ta ketgan yaramas degan dong taratgan odam edi aldangan hayron bo'lib uning to'g'riligida to'xtadi bu nima qilyapti bu yerda qo'riqchilarning boshlig'i aldanganga o'sha odam bilan gaplashishga ijozat bergan tariqasida boshini chayqadi u yaqinroq bordi va so'radi berahm bu senmi u odam javob berdi men qachonlardir berahm bi edim biroq hukmdor jelin mening ismimni yarashgan deb o'zgartirdi aldangan ajablandi sen umuman qanday qilib bu yerda o'tiribsan seni jamoatimizda eng yovuz kishi deb hisoblashardi sen maktabga bormagansan men bilgan odamlarning orasida eng ko'p sen jelinga qarshi chiqqansan ha bu rost biroq men o'zimni shunaqaligimdan va qilmishlarimdan nafratlanardim deb javob berdi yarashgan men maktabga bormaganim tufayli jelinning hayotni o'zgartiruvchi so'zlarini hech qachon eshitmagan edim sud kunidan bir hafta ilgari saxovatning restoranida tushlik qildim u mening hayotim parcha parcha bo'lib ketganini bilardi. va qandaydir tarzda mening yuragimdagi azobni his etishga qurbi yetdi u bilan suhbatga qolish sharti bilan mening tushligimning haqqini to'ladi u 2 soat vaqtini sarflab Jaylin, uning ezguligi najoti va afabel deb ataluvchi ajoyib yurt haqida so'zlab berdim u menga o'z hayotimni buyuk shohga bag'ishlashga hali kech emasligini tushuntirdi menda shartsiz kechirimga ega bo'lishga va uning shohligiga qabul qilinishga hali imkon bor edi jelinning sevgisi meni to'ldirdi va o'zimni to'liq uning qo'liga topshirdim endilda unga xizmat qilishimga atigi bir hafta qolganiga qaramay chin qalbimdan qaror qildim kimni xafa qilgan bo'lsam va kimning narsasini o'g'irlagan bo'lsam ulardan kechirim so'radim ularning narsalarini olganimdan ikki barobar ortiq qilib qaytarib berdim aldangan bir so'z demay turardi ortiga qarab qo'riqchining aytganlarini ma'qullagan tarzda boshini silkitganini ko'rib qoldi shundan so'ng yarashgan o'z joyiga qarab yurdi aldangan esa taxt tomonga borishda davom etdi u hozirgina eshitgan voqiyasi haqida o'ylashdan to'xtamasdi unga jelinning buyuk shafqati haqida aytishgan edi va endi uning qanchalik xayratomuzligining guvohi bo'ldi o'sha odam u bilganlarning orasida eng yomoni edi bu yerda esa u ham boshqalar kabi ulug'vorlikka erishdi aldangan jelinning ko'zida muruvvatga erishishga har qachongidan ham ko'proq ishonardi negaki u shohning borligiga doim ishongan aldangan taxt qarshisida turarkan mustaqildan talab etilgan narsani u ham eshitdi o'z faoliyating haqida hisobot ber mustaqilga o'xshab u ham maktabga borgan birinchi kunidan boshlab to kechagi kunigacha butun hayotini oyna jahondan ko'rdi darslarga astoydil qatnashganini va jeylinning bag'oyat katta yordamlarini ko'rish uni barcha yig'ilib turganlarning oldida naqadar ovutardi lekin hademay boshi egildi hayot tarzi uni ayblar edi u doim o'z qilmishlarini oqlab yashagan biroq ular ulug'bor hakam va vijdoni pok guvohlarning oldida namoyon bo'lganda u uyaldi va hijolat chekdi uning palapartish jinsiy aloqalari hamma muhtaramlar yig'iniga ma'lum bo'lganida o'zini qaysi teshikka yashirishni bilmay qoldi uning nafaqat ishlari balki fikr va niyatlari ham yuzaga chiqdi jelin bularning barini qayoqdan biladi qanday qilib u aldanganni ilgari hech kim bilmagan ishlari uchun sud qilishi mumkin yuragining tubidagi sirlarini endi hech kimdan yashirib bo'lmasdi uning ish yuzasidan shartnomalar tuzishdi uy va yer sotishda qanchalik foyda ketidan quvganini hamma yig'ilganlar ko'rib turgandi u yerdagilar aldangan o'z istagini amalga oshirish maqsadida g'iybat va tuhmat qilish unga odatga aylanib qolganiga qarab turardilar uning barcha ishlari ko'proq naf ko'rish niyatida amalga oshirilgandek tuyulardi u hamma narsani o'zi bilganicha va o'zi uchun qilardi ko'rinib turgan haqiqatlarni rad etish imkonsiz edi biroq u bularning bari katta ahamiyatga ega emas deb o'zini ishontirardi axir u jelinga ishonib yashagan hamda unga tegishliligini doimo hammaga aytib kelgan uning hayoti ko'rib chiqilgan zahoti jelin podshoh kotibiga yuzlanib so'radi aldanganning ismi hayot kitobida yozilganmi yo'q podshohim degan javob eshitildi jelin e'lon qildi aldangan sen meni rad etganing uchun aybdorsan va qolgan butun hayotingni tashqi zulmatda umidsizlik va yolg'izlikda azob chekib o'tkazish uchun lovun yeriga quvg'in etilasan aldangan shol bo'lib qoldim uning fikrlari tarqoq edi bu xato bo'lishi kerak bunday bo'lishi mumkin emas men jelinga ishonaman u meni rad etding deganida de nimani nazarda tutdi u bor ovozi bilan baqirdi men qachon seni rad etdim sening o'qituvchilaring Jaylinni bilamiz deb lekin o'z qilmishlari bilan undan voz kechadigan hamda ular hech qanday xayrli ishga yaramaydigan razil va itoatsiz odamlar haqida ogohlantirishlarini eshitmaganmiding aldangan yana e'tiroz bildirmoqchi bo'ldi ammo ulug'shoq, men sening maktabingga qatnadim darslarni qoldirmadim va maktabning boshqa ko'p tadbirlarida ishtirok etdim men seni hatto hukmdorim deb atadim jelin birdan javob qaytardi nega meni Rabbi, rabbiy rabbiy deysizlaru lekin so'zlarimga rioya qilmaysizlar men sizlarni tashqaridan dindor bo'lganlarning hammasi ham chinakam xudojo'y emas deb allaqachon ogohlantirgan edim yo rabbiy yo rabbiy deganlarning har biri ham affa affabil shohiligiga kiravermaydi deb aytganman eng muhim savol shundaki osmondagi otamning irodasini bajardingmi yoki yo'qmi o'sha kunda ko'pchilik menga yo rabbiy yo rabbiy biz sening isming bilan bashorat qilmadikmi deydilar men esa ularga e'lon qilaman men sizlarni hech qachon bilganim yo'q mening oldimdan ketinglar ey qonun buzarlik qiluvchilar aldanganning jazavasi tutdi men senga ishonardim so'zing bo'yicha senga ishongandim men najot topishim kerak jelin sabrli lekin qat'iy edi u yig'ilib turgan fuqarolarga kichikroq taxta o'tirgan maktabning sobiq o'qituvchisiga qaradi aldanganga darslarda o'tgan bilimlaridan o'qib ber u odam muqaddas kitobdan o'qidi mening birodarlarim agar biror kishi iymonga egaligini aytsayu lekin ezgu ishlarga ega bo'lmasa bundan nima foyda bunday iymon unga najot bera oladimi xuddi шундай имон ҳам ишсиз бўлса, ўз ўзидан o'likdir Бироқ бирор киши сен имонингга эгасан, мен эса ишларимга эгаман деб aytishi мумкин. Хўп, ishlarsiz бўлган имонингни менга кўрсатчи. Мен эса сenga имонимни ишларим орқали кўрсатаман. Сен Джейлиннинг ягоналигига ишонасанми? Яхши qilasan jinlar ham ishonadilar va dahshatdan titraydilar ey nodon odam ishlarsiz iymon o'lik ekanligini bilishni xohlaysanmi jelin yana qaytarib aytdi sen ishonganman deding ammo iymoninga muvofiq itoatkorlik ishlari hamroh bo'lmasa bu ishonishga kirmaydi ishonaman deyishning o'zi kamlik qiladi chunki hatto najot topa olmaydigan jinlar ham ishonadilar chindan ham ishonadigan odam o'zining yangilangan fe'l atvorini ko'rsatadi va yovuz tabiatning hosillaridan keltirmaydi sen har doim yovuz hukmdor dagonning hosillarini keltirding bu esa sen hech qachon bor qalbing bilan menga ishonmaganingni tasdiqlaydi aldangan eshitganlarini qiyinchilik bilan anglardi unda yovuz berahim haqida nima deysan men undan yaxshiroq edim qanday qilib uni qabul qilasan u meni haydaysan sen adolatsizsan Jaylin javob berdi lekin sizlar Rabbining yo'li noto'g'ri deysizlar quloq solinglar mening yo'lim noto'g'rimi sizlarning yo'llaringiz noto'g'ri emasmi agar betafiq odam o'zining qilgan betaffiqligidan qaytsa odil hukm va haqiqatni amalga oshirsa o'z jonini hayotga qaytaradi chunki u qarab ko'rdi va o'zining barcha qilgan jinoyatlaridan o'girildi u, u albatta yashaydi u o'lmaydi umidi puchga chiqqan va yovuzlik otiga mingan aldangan qichqirishda davom etdi shunday bo'lsa-da, men sen haqingda boshqalarga so'zlab berardim va sening so'zing bilan bo'lishardim men hatto o'z xohishim bilan maktabingdagi darslarga borardim endi Jaylin keskin javob qaytardi nima uchun sen mening qonunlarimni e'lon qilasan va mening ahdimni og'zingga olasan o'zing esa mening nasihatimdan nafratlanasan va mening so'zlarimni ortingga tashlaysan o'g'rini ko'rganingda u bilan til biriktirasan zinokorlar bilan birlashasan og'zingni yomon so'zlarga ochasan tiling esa yolg'onni to'qiydi o'tirib birodaringa qarshi so'zlaysan o'z onangning o'g'liga tuhmat qilasan sen shu ishlarni qilar eding men esa jim turardim sen meni ham o'zingdek deb o'ylading seni fosh qilaman va sening gunohlaringni ko'zlaring oldiga qo'yaman aldangan jim turardi uning fikrlari quyundek izg'isada lekin o'zini oqlash uchun boshqa hech qanday so'z topa olmadi oradan bir necha soniya o'tdi shunda podshoh xizmatkorlariga dedi uning qo'l oyog'ini bog'lab olib chiqinglar va tashqi zulmatga tashlanglar u yerda yig'i sig'i va tishlar g'ichirlashi bo'ladi qo'riqchilarning boshlig'i unga yaqinlashar ekan, u Jaylin, qo'riqchilar hatto alfabil fuqarolarining yuziga qarata haqoratlarni uloqtira boshladi u g'azab otiga minib o'zini har yonga urardi. uning haqqoniy fe'li yuzaga chiqishi bilan undagi bor yaxshi narsalarni yutib yubordi uni qo'l oyog'i bog'liq holda zaldan olib chiqishar u esa hammani haqoratlashda davom etardi mustaqil singari uni ham sud tugagunicha alohida xonaga solib qo'ydilar aldanganni zaldan olib chiqqan zahoti jelin yig'ilganlarga murojaat etdi shunday nasl borki u o'z nigohida pok lekin o'z nopokligidan yuvilgan emas jur'atsiz jelinning qarshisida adolat zalining qabulxonasida atigi bir necha yuzta odam qolgan ularning orasida esa jur'atsiz va qo'sh hayot ham bor edilar jur'atsizni hanuz unga nisbatan xafalik azobi qiynar va mumkin qadar yigitdan uzoqroqda yurardi yigit ham undan o'zini olib qochardi jur'atsizni olib ketish uchun to'rtta qo'riqchi chiqdi qiz uni qayerga olib ketayotganini tasavvur etolmay asabiylashar biroq qo'shhayot ortda qolayotganidan biroz yengil tortdi boshqalar singari unga ham eshik oldida bayonnomani o'qib eshittirishdi so'ng ichkariga olib kirishdi afabel fuqarolari yonidan o'ta turib ilgari maktabda o'qiganlarning ko'pchiligini tanidi ularning aksariyati jur'atsiz bilan qiyoslaganda maktabda mashhur va iymonda sodiq bo'lmagan edilar jur'atsiz bir necha kishiga hayrat bilan qaradi uning o'ylashicha ular bu joyda turishga arzimas edilar jur'atsiz taxtga yaqinlashib uning atrofidagi bir qancha kichikroq taxtlarga ko'zi tushdi u bu shohlikda rahbarlaridek tuyulgan ayrim o'qituvchilarni tanidi Har holda taxtda o'tirganlarning ko'pchiligi uni hayron qoldirdi ular endilning eng past aholisi edi taxtda bir ikkita boylar ham o'tirardi boylar qanday qilib bu faxrli joylarga sazovor bo'ldilar deb o'yladi o'zicha savoliga o'zi javob berishga ulgurmay Jaylinning ovozini eshitdi o'z faoliyating haqida hisobot ber ulkan oynay jahonda uning butun hayoti gavdalandi jur'atsiz maktab yillariga zavq bilan qaradi do'stlariga ixtiyoriy ko'magi darslardan keyingi mashg'ulotlari va sinfdagi rahnamoligi unga umid bag'ishlardi u o'zining jasurligi va tirishqoqligidan faxrlandi biroq oynay jahonda tuhmatning yolg'oniga bo'lgan munosabati paydo bo'lganida uning kayfiyati o'zgara boshladi u hali ham yuragidagi xafalik alamidan qutulmagani ochiq oydin edi uning ko'rinib turgan qalb fikrlari shunaqangi xunuk edi ki. keyin qo'sh hayot bilan munosabatlari boshlandi u hech qachon o'sha ishqiy aloqalari uchun tavba qilmagan ekan jur'atsiz o'zini qurbon bo'lgan hisoblab hamma aybni tuhmatga va o'z qarori uchun mas'uliyatni olishga xalaqit bergan qo'sh hayotga to'nkab kelgan undagi alam g'azab va o'ch olishga ishtiyoq vaqt o'tgan sayin faqat kuchayib borganini ko'rdim hislarini unutishga erishgan bo'lishiga qaramay baribir muammoning ildizini hal qilmagandi bu narsa nafaqat qo'shqayot va tuhmatdan xafalikda balki u aslida hamma qiyinchiliklari uchun jaylinni ayblashida ham namoyon bo'lardi u qanday qilib qo'sh hayotga o'xshash kishilarni maktabda dars berishiga ruxsat bergan uning nafrati va kechira olmaslik tuyg'usi ochiqchasiga qat'iy va ayovsiz edi film tugaganida uning alamga to'la boshqalarga nisbatan ezgulikdan iroqda ayol ekanini oydinlashdi ammo bularning bari keng yig'inning guvohligida ko'ringan bo'lsada uning boshidagi o'zini baxshida etgan yillari shohning iltifotini ta'minlashiga amin edi uning boshiga tanbeh tushishi aniq va qiz undan qo'rqar biroq uni oldinda yana nimalar kutayotganini tasavvur ham etmasdi. jelin podsho kotibiga o'girildi jur'atsizning ismi hayot kitobida bormi yo'q shohim jur'atsiz sen haqlikni yo'qotganlikda va xiyonat orqali mendan voz kechganlikda aybdorsan shuning uchun qolgan butun hayotingni tashqi zulmatda umidsizlik va yolg'izlikda azob chekib o'tkazish uchun lovun yeriga quvg'in etilasan jur'at sizni aql bovar qilmas dahshat qopladi u oldin shu yerda turganlardan ko'ra ko'proq ta'jubni his etdi bunday bo'lishi mumkin emas bu yomon tush yo'q qo'rqinchli tush va u shunchaki uyg'onishi kerak balki u nimanidir tushunmagandir u quloqlariga ishonmay so'radi jelin sen menga dahshatli lovun yeriga borishing shart dedingmi ha jur'atsiz sen hamma narsani to'g'ri tushunding deb javob berdi shoh shoh jelin bu nimasi axir men senga ishonaman bu oynai jahondagi hayotimda ham yaqqol ko'rinib turgan edi mening hayotim iymonimning kuchli ekanining yaxshigina isboti mening yuragim toshbag'ir bo'lib qolganini va undagi sevgi so'nganini tan olaman lekin bunda men aybdoremasman tuhmat va hayotlar aybdor men ular tufayli qahri qattiq kishiga aylanib qoldim nahotki sen o'qituvchilaring orqali aytganlarimni unutgan bo'lsang deb so'radi jelin qonun buzarlikning ko'payishi tufayli ko'plarda sevgi soviydi oxirigacha chidagan esa najot topadi sen oxirigacha chidamading jur'atsiz e'tiroz bildirdi ammo hukmdor jelin men haq kishiman negaki men senga ishonaman men balki ishonchim alangasini yo'qotgandirman biroq najot topgan inson uni hech qachon yo'qota olmasligiga doimo ishonib kelganman hatto ayrim o'qituvchilar ham shunday deb ta'kidlashardi ularning aytishicha hech kim meni sening qo'llaringdan tortib ola olmaydi. Jaylin unga javob berdi ha bu haqiqat hech kim seni mening qo'llarimdan tortib ola olmaydi. shu bilan birga men senga hech qachon o'zing mendan keta olmaysan demaganman faqat sening o'zing bunga qodirsan nahotki kalomni o'qimagan bo'lsang agarda ular rabbiy va qutqaruvchi jelinni tanib bilish orqali dunyoning haromliklaridan qutulgan bo'lib o'sha haromliklarga yana o'ralib qolib qayta mag'lub bo'lsalar unda ularning so'nggi ahvollari avvalgi ahvollaridan battar bo'ladi haqlik yo'lini tanib bilgandan keyin tan olgan muqaddas amrdan yuz o'girgandan ko'ra bu yo'lni hech bilmaslik ular uchun yaxshiroq bo'lar edi agar ahvollari najot topgunga qadargidan battarroq bo'lgandan ko'ra yaxshisi haqiqat yo'lini bilmaganlari afzal edi degan bo'lsam sen qanday qilib najotni yo'qotish mumkin de emas deb o'ylading agar bu imkonsiz bo'lganda edi insonning holati najot topishidan avvalgi holatidan ham yomonroq bo'lishi mumkin mening so'zimga qarama qarshi gapiradigan o'qituvchilarga nega quloq solding har bir kishi haqiqat yo'lini bilib olishi uchun hamma narsani yotig'i bilan tushuntirib yozib qo'yganman nimaga seni aldashlariga yo'l qo'yding mabodo sen mening aytganlarimga ishonganingda edi yuragingdagi alamni yenggan bo'larding sen esa o'zingdagi so'zsiz xavfsizlik haqidagi yolg'on tasavvurda yurib alaming boshqara olmaydigan darajada o'sib ketishiga yo'l qo'yding holbuki hozirgi olgan jazoingdan omon qolsa bo'lar edi mening yaxshi ishlarimchi deb yolvordi jur'atsiz hukmdor jelin javob qaytardim sendan qayta so'rayman payg'ambar orqali aytgan ushbu so'zlarimni o'qiganmiding agar haq kishi o'z haqligidan qaytib betaffiqlik qilsa va betafiq odam qiladigan barcha jirkanchliklarni qilsa, u yashaydimi u qilgan uning barcha haq ishlari yodga olinmaydi u o'zining qilayotgan xoinligi uchun va o'zining qilayotgan gunohlari uchun o'ladi lekin sizlar Rabbining yo'li noto'g'ri deysizlar ey isroil xonadoni quloq solinglar mening yo'llarim noto'g'rimi sizlarning yo'llaringiz noto'g'ri emasmi agar haq kishi o'z haqligidan qaytsam va betaffiqlik qilsam va u shu uchun o'lsa unda u o'zining qilgan betaffiqligi uchun o'ladi hammasi kitobda yozilgandek sening yaxshiliklaring unut bo'ladi va ular endi hisobga o'tmaydi jur'atsiz oxirgi imkoniyatga tirmashib dedi lekin hukmdor sening o'zing agar men seni najotkorim deb e'tirof etsam ismim hayot kitobida yoziladi deb aytgansan unda nimaga mening ismim yo'q nima uchun sening quling ismimni topa olmadi qay tarzda yu'qolib qoldi Jaylin sabr toqat bilan lekin keskin tarzda so'zladi yuqorida aytilganini eshitmadingmi oxirigacha ah, chidagan najot topadi oxirigacha ah, sud kunigacha sodiq qolgan g'alaba qozonadi men ravshan qilib aytdim g'olib keladigan oq ah, kiyimlarga burkanadi uning ismini hayot kitobidan o'chirmayman agar men hayot kitobidan o'chirmayman degan bo'lsam demak u o'chirilishi ham mumkin unday bo'lmaganida meni hukmdor deb ataganlarning ismi abadiy hayot kitobida yoziladi deb aytgan bo'lardim qanday qilib meni tirik murdalar badarg'a etilgan lovun yeriga quvg'in etishing mumkin yalindi jur'atsiz endel aholisiga tanish bo'lgan qadimgi kalomni o'qib ber deya jeylin kichik taxtlarda o'tirganlarning biriga murojaat etdi hokim o'qib eshittirdi aql idrok yo'lidan ozgan odam o'liklar yig'inidan joy oladi jur'atsiz jim turardi shunda shoh o'z qullariga dedi uning qo'l oyog'ini bog'lab olib chiqinglar va tashqi zulmatga tashlanglar u yerda yig'i sig'im va tishlar g'ichirlashi bo'ladi zero chaqirilganlar ko'p tanlanganlar esa ozdir qo'riqchilarning boshlig'i unga yaqinlashar ekan, u jelinni la'natlashni boshladi vahshiyona alam uning bo'ynidan bu'g'ib oldi va ikki marta o'lgan tabiati to'la to'kislikda namoyon bo'ldi u kuzgi shamolda ildizi bilan sug'urilgan va natijada qurib qolgan daraxtga o'xshab ketdi uni qo'l va oyoqlari bog'liq holda yon eshik orqali chiqarib ketishdi boshqalar singari uni ham alohida bo'lmaga joylashtirdilar u zalni tark etgan zahoti bosh kotib dedi agar biz haqiqat bilimini olgach ixtiyoriy ravishda gunoh qilsak unda gunohlar uchun boshqa qurbonlik qolmaydi biroq dushmanni yutadigan olovning qahrini va jelinning qo'rqinchli hukmini kutish qoladi biz shunday deganni bilamiz qasos olish mendan jazoni men beraman deydi rabbiy va yana rabbiy o'z xalqini hukm etadi Barqayot jelinning qo'liga tushish dahshatlidir qo'shhayot ustidan sud qo'shhayotni oxirida chaqirishdi u jelinning qonunlarini bilar va unga chiqarilgan hukm yengil bo'lmasligini juda yaxshi tushunib turardi u tez orada jinoyatlari uchun qanday jazo olishini hech qiyinchiliksiz bilib oladi u qo'riqchilar hamrohligida adolat zali tomon yurarkan yo'lda umidsizlikka tushdi uning hayoti oynajahonda ko'rsatildi va ismi hayot kitobida yo'q degan achchiq so'zlarni eshitdi qo'shhayot sen xiyonatda haqlikni yo'qotishda işte, to'siq toshi bo'lganlikda ayblanasan va seni buyuk jazo va azoblar kutib turgan lovun yeriga surgun etilasan qo'shhayot hukmni dahshat ichida eshitib yolvordi hukmdor men sening maktabingda o'qituvchi edim axir men senga xizmat qilish uchun hayotimni baxshida etdim jelin javob berdi sen o'qituvchi bo'la turib kitobdan o'rgatganlaringni o'zing o'qimading birodarlarim o'qituvchilar ko'proq hukmga duchor bo'lishlarini bilib ko'plaringiz o'qituvchi bo'lavermanglar men qanaqasiga to'siq toshi bo'ldim deb so'radi hayot jaylinning ovozi yanada jiddiylashdi sen mening ko'plab kichik qullarimni yo'ldan urding ular senga qoqilib abadiy yiqildilar jur'atsiz shulardan biri u sening qaramog'ingga ishonib topshirilgan edi men senga uning ustidan hokimiyatni shaxsiy manfaatlaring yo'lida foydalanish uchun emas uni himoya qilish uchun bergan edim o'z nufuzingni ishga solib shahvoniy nafsingga erk berding hamda uni va boshqalarni zo'rlading uni allaqachon dugonasi yaralagandi sen esa uni shifolashning o'rniga undan foydalanding sen uning iymonini barbod etding u lovunga badarg'a etilish jazosini oldi mening senga ogohlantirib aytgan gaplarim albatta yoningda kimki menga iymon keltirgan mana shu kichiklardan birortasini vasvasaga solsam uning bo'yniga tegirmon toshini osib dengizga tashlanishi u uchun yaxshiroq bo'lar edi lekin Jaylin, men lounga borishim kerakligini bilaman deb yalina boshladi qo'shhayot biroq nega menga eng og'ir qiynoqlarni tayinlading nimaga sen menga bunchalik ayovsizsan men qandaydir bir iymonsiz emas balki sening xizmatkoring edim-ku. men sen haqingda eshitishni ham istamagan mustaqilga o'xshab yashaganim yo'q nima uchun menga shunday katta jazo jelin qat'i va barqaror turardi sen muqaddas kalomni bilarding nimaga menga bu savollarning barini beryapsan mabodo unutgan bo'lsang men senga eslatib yuborishim mumkin muqaddas yozuvlar yaqqol aytyapti lekin agar o'sha qul o'z yuragida xo'jayinim yaqin orada kelmaydi deb xizmatkoru cho'ralarini urishni boshlasa unda xo'jayin quli kutmagan bir kunda o'ylamagan bir soatda kelib uni tilkapora qilib unga iymonsizlar bilan bir qismatni beradi xo'jayinining irodasini bila turib tayyor bo'lmagan xo'jayinining irodasi bo'yicha ish tutmagan qul ko'p tayoq yeydi mustaqil o'z qilmishlarini tushunishdan ancha yiroq edi sen esa bilimga ham tushunchaga ham ega eding unga berilgan og'ir jazo senikidan ancha yengilroq men sen uchun zulmatning qa'ridan joy hozirlab qo'ydim so'ng jelin qo'riqchilarning boshlig'iga buyurdi uning qo'l oyog'ini bog'lab olib chiqinglar va tashqi zulmatga tashlanglar u yerda yig'i sig'i va tishlar g'ichirlashi bo'ladi zero chaqirilganlar ko'p tanlanganlar esa ozdir qo'riqchilarning yaqinlashishini kutarkan qo'sh hayot jeylinni qo'riqchilarni va afabel fuqarolarni la'natlashga o'tdi qo'riqchilarga qarshilik ko'rsatib jon jaqti bilan ularning qo'lidan chiqishga va jelinga tashlanishga urindi uning haqqoniy fe'l atvori batamom yuzaga chiqdi undagi shu paytgacha bo'lgan barcha yaxshi narsalarni munofiqlik yutib yubordi zaldan chiqayotib hammaga la'natlarni yog'dirdi so'ng uni oyoq va qo'llari bog'liq holda yon eshikdan olib chiqishdi va tez orada Lovon yeriga yuboriladigan bir yarim mingta mahkumlarning yoniga qo'shib qo'yishdi xo'shhayot zaldan olib ketilgan on bosh kotib yig'ilganlarga e'lon qildi sening hukming adolatli ular qilmishlariga yarasha jazo olyaptilar va qurbonlikdan gapirayotgan ovoz eshitildi sening hukming haqiqat va odildir la'natlangan loun yeri bir yarim mingta hukm qilingan endelliklar qafaslarga solingan holda hamda podshoh qo'riqchilari kuzatuvi ostida zimiston loun yeriga borish uchun ikki haftalik yo'lga chiqdilar ularning yo'li buyuk olov cho'li orqali o'tgan bo'lib qizigan yerdan ko'tarilgan jazirama issiq chidab bo'lmas darajada kuydirardi shu payt cho'lning o'sha jaziramaning qoq o'rtasida ulkan binoning xira qiyofasi ko'rindi yaqinlashib ular la'natlangan loun yeri degan yozuvni o'qidilar e'tibor bilan qarasalar binoning oynalari yo'q faqat bitta katta eshik borligini ko'rib qoldilar unga kirarkan har bitta mahkum ichkaridan minglab odamlarning dahshatli qichqiriqlarini eslatadigan ovozlarni eshitishdi ular o'sha zahoti qo'riqchilar boshlig'iga yolvora boshladilar chindan ham biz yetarlicha jazo olib bo'ldik biz uchun shafqat so'rang bizga berilgan jazo o'ta darajada og'ir odamlar bu yerda qancha vaqt turishadi deb so'radi mustaqil bir yildan to bir yuz yigirma to'qqiz yilgacha aldangan hayratdan qotib qoldi axir u doim yuragining bir tubida oxirgi ikki haftaning ichida bo'lib o'tayotgan voqealarning barchasi qo'rqinchli tush yoki po'pisa yo'li bo'lib chiqishiga umid qilib kelayotgan edi u keyingi savolni ham o'sha qo'riqchiga berdi men qolgan umrimni mana shu yerda o'tkazishim rostmi ha endilda har doim seni aynan mana shu narsadan ogohlantirishgandi mahkumlarning ko'pchiligini jiddiyroq jazo uchun metaldan bo'lgan binoning eng issiq bo'lgan ustki qavatiga joylashtirishdi jazoga loyiq ishlarni qilgan biroq haqiqatni bilmaganlarni esa bu ulkan imoratning quyi kuyu qavatlariga qo'yishdi shunga qaramay u yerda yuz yilni aytmang bir kun ham chidab bo'lmas edi qo'sh hayotning uquibatlari haddan ziyod mudhish taqdiri binoning yuqori qavatidagilarnikidan ham yomonroq edi uni qizdirilgan oltin gugurtning yonidagi yerosti zindonxonasiga yuborishdi u yerdan kelayotgan hidga chidashning o'zi og'ir bo'lib bu joydagi issiqlik eng kuchli darajada edi zindon imorat ichida ham emas balki yerning qarida joylashgandi o'sha joy eng og'ir qiynoqlar maskani ekani shubhasiz qo'shhayot bu yerda yolg'izlikda azob chekishi kerak edi u kabi jazolarni o'taydiganlar uchun xonalar yetarli darajada ko'p edi ular bir biridan uzoqlikda o'tirar ekan, faqat o'zining ovozini eshita olardi mahkumlar yaxshilab qulflangan zahoti shohning qo'riqchilari ketishga hozirlanishdi ulkan metaldan bo'lgan eshik ularning ortidan taqillab bekildi va endi binoning ichkarisiga bir yorug'lik nuri ham kira olmasdi bu sho'rlik jonlar bir yuz yigirma besh yildan ko'proq vaqtni mutlaq zulmatda va yolg'izlikda o'tkazishi shart edilar ular yilda faqat bir marotaba mahkumlarning yangi guruhini olib kelishganda nurni ko'rish baxtiga ega bo'lardilar shunda ham bu nurni bor yo'g'i ulkan eshikka yaqin bo'lganlar ko'ra olardilar xolos Qo'sh hayotga o'xshaganlar hech qachon kunning yorug'ini ko'rishmaydi tunning zulmati ular uchun belgilangan jazo edi mulohaza bu to'rtta endil fuqarolari butun qolgan vaqti davomida bir vaqtlar haqiqatni eshitmaslikka qaror qilganlaridan afsusda yashadilar ular doimo endil yerida bilish imkonli bo'lgan jelinning so'zlariga e'tiborsiz bo'lishga sabab bo'lgan ahmoqliklari ustida mulohaza yuritardilar ular o'tmishga qaytib o'z öz taqdirini o'zgartirish uchun yana bitta imkonga ega bo'lish maqsadida hamma narsaga tayyor edilar eh ular aksariyat tengdoshlarining ommabop fikrlarini eshitmaslikni o'zlarining shaxsiy ahmoqona narsalarga bo'lgan ishonchidan xalos bo'lishni va o'zgarmas hamda mustahkam qadimiy kalomga mahkam yopishib olishni naqadar kuchli istardilar ularga ajoyib shohlik to'g'risidagi xotiralar azob berardi to'xtovsiz uqubatlar ichida garchi ular shaharni bir necha lahza ko'rishga muyassar bo'lganliklariga qaramay uning go'zalligi haqida shirin xayollar surishda davom etardilar keskin farqlar jafolarni yanada kuchaytirardi olovli jazirama qo'lansa hit va zulmat haqiqat mavjudligini tobora tasdiqlar edi ularga tayyorlab qo'yilgan narsalar ajoyib edi ammo ular o'zlarining ahmoqona qarori bilan undan yuz o'girdilar muhokama uchun savollar birinchi bo'lim birinchi uchinchi boblar birinchi savol ushbu kitobni o'qishni boshlashdan oldin siz muvaffaqiyatni qanday ta'riflagansiz sizning maqsad qadriyat va odatlaringiz qay tarzda ushbu tarifda o'z aksini topgan yuqorida o'qib chiqqan sahifalar qanday qilib sizning dunyoqarashingizga ta'sir qildi va ularni o'zgartirdi ikkinchi savol abadiylik kabi tushunchaning mohiyati ustida mulohaza yuritib inson uning mangulikdagi taqdirini aniqlaydigan sudda turishi haqidagi fikr qariyb bema'nilikdek tuyuladi shunga qaramay yuhannoning birinchi maktubi to'rt o'n yettida aynan shu narsa haqida yozilgan kitobning qolgan qismlarida ushbu va'daning mazmunini tahlil etamiz lekin siz o'z bilimlaringizga tayanib bu aminlik qayerdan kelayotganini tushuntirishga urinib ko'ring 3 savol mana shu bo'limda siz yerdagi hayot va bizning abadiy burchimiz o'rtasidagi munosabatlarga misol bo'lib xizmat qiladigan afabil shohligi haqida bilib oldingiz sizni bu shoxlikda nimalar ko'proq hayratlantirdi undagi biror narsa sizni lol qoldirdimi quvontirdimi yuqoridagi voqeaning tarkibiy qismlari kalomda qay tarzda yoritilgan 4 savol keling endel fuqarolari haqida gaplashamiz birinchi to'rtta sudga munosabatingiz qanday ular boshqacharoq o'tishini kutganmidingiz agar ha bo'lsa siz sudni qanday bo'lishini kutgan edingiz beshinchi savol ushbu darslikni o'rganish jarayonida sizni ko'proq qanday savol qiziqtirdi va nimalar xavotirga soldi